Eshikni ruchkasi qani deb so'radinglar. Ommaviy, zamonaviy qilganmiz, bitta knopkani bosib ochiladi. Lekin qo'lda yopish kerak. Sizlarni kabrioletinglarga to'liq обзор. Salonni Asad akam Luz Custom Pro lekin shunaqangi zo'r qilib berdilar. Bundoq кожа ni ham silasanglar, mayin. Salonni ko'ryapsizlar, o'zgacha bo'lgan. Orqada 4 ta эстрадный AMP dan, oldida ikkita 20 talik полный AMP dan apparaturasini yig'ib qo'ydik. Mana shu rulni o'zida ham bitta tema bor. 07 торпедка va электронный tablo, monitor, дополнительный mafollar bilan akustikasiga ham yana alohida bir to'xtalamiz. Общий объем da mashinani turishi o'zgacha. Bitta like bosib qo'yasiz, videoni максимальный tarqatinglar, sizga nasib qilmasa boshqa bu kimga nasib qilib qolar yaqinlaringizga. Aziz akamlarga ham kattakon rahmat. Mashinani kuzovi shunaqangi baquvvatki, bir 5 tacha болгарка tosh ishlatib tashladim. 50 tacha mashinaga yetardi u болгарка tosh deyaptilar. O'sha paytdagi mashinalarni kuzovi boshqacha bo'lgan. Sizga yoqmagan diska menga ham yoqmayapti. Buni o'zi размер olishga qo'yib turuvdik. Ertaga Luxury Rimsga borib diska tanlaymiz, yordamlashib yuborasiz. Kanalga obuna bo'lib qo'ying. Alohida Avtozonga ham rahmat. Motor ходовой larini shunaqangi nok qilib berishdi. Kanaldan uzoqlashmanglar.